assalomu alaykum aziz tomoshabin kanalimizga xush kelibsz kanalda yangi bo'lsangiz video ostiga layk va tugmasini bobqoni unutmang diqqat qiling 10. yanvar kuni qanday ob havo kuzatilishi mumkin zgiomarkazi xabar qildibuxoro va navoiy viloyatlarida qisman bultdi yog'ingarchilik kutilmaydi ba'zi joylarga tuman tushishi mumkin harorat kechasi ish sakkiz daraja iliq bo'ladi kunduzi esa o'n uch o'n to'rt daraja iliq bo'ladi toshkent samarqand jizzax va sirdaryo viloyatlarida qisman bultli yog'ingarchilik kutilmaydi shartdan yetti o'n ikki metr tezlikda shamol esadi harorat kechasi ish sakkiz daraja iliq kunduzi esa o'n uch o'n sakkiz daraja iliq bo'ladi andijon namangan va farg'ona viloyatlarida qisman bultli yog'ingarchilik kutilmaydi ba'zi joylarga tuman tushishi mumkin shartdan besh o'n metr tezlikda shamol esadi harorat kechasi nol besh daraja iliq kunduzi esa to'qqiz o'n to'rt daraja iliq bo'ladi